Hakerlik sari degan kanal ochdim hozir. 21 sentyabrda ochilgan bu kanal, hali aktivlashgani yo'q. Tez kunda buni ham aktivlashtiramiz. Bu kanalga ham a'zo bo'ling, a'zo bo'lishni unutmang. Kanaldan uzoqlashmang, Osiyo Hacker kanali admini juda hovuz bo'ldi sizlar uchun. Bu botda tushundingizlar deb o'ylayman. Start bosasizlar, o'sha siz olmoqchi bo'lgan o'sha username'ni yozasiz. Keyin Instagram, Facebook, Adna, shunga o'xshash ijtimoiy tarmoqlar mana bu yerda yozib qo'yibdi mana. Twitterda ham bo'lar ekan mana. Facebook, Twitter, Instagram ijtimoiy tarmoqlarida kanalingizni shu username bo'lsa, sizga bu username'ni bo'shatib beradi. Sizlar bilan Osiyo Hacker kanali bo'ldi. Mayli, hammaga rahmat. Kanaldan uzoqlashmanglar.